Endi buni ketkazish kerak. Ish qilib, sharmanda qilib qo'ymasa bo'ldi. Instagramdagi ko'llarni tozalayotgan videolarni ko'rib, tomiz ketib qolibdi deganligi voqeani boshdan boshlab aytib beraman. Qizim partasini oldiga краска to'kib yuborgan edi. Hech qanaqasi ketkaza olmadi. Xuddi shu eksperiment. Şak, şok, شيك شاك شوك، شيك شاك شوك، هتسيب يا حبيبي الراب. Bismillah deb sekin boshladim. Uydagilar kelib qolsa, uydagilarni oldida voy, sharmanda bo'laman dedimda. Shuncha pulli пылесос olib, yana shuncha eksperiment qilasanmi? Har xil videolarni ko'rib olib deyishmasin deb. Sal rangi qoldi-yu, hozir ko'ramiz. Ketarmikin, yo'qmi? O'zinglar nima deb o'ylaysizlar? Ketqiz bo'lmasimdan qani tez kommentariyaga o'tinglarchi. Biz eplolmadik deb o'ylamanglar. Epladik. Mana, ko'ryapsizlarmi? Ana endi ko'ringlar. Eng asosiysi, siqib ham berdi, gilamlarimiz hidlanib qolmaydi. Agar siz ham Roboklin olmoqchi bo'lsangiz, menga o'xshab halol рассрочка, ya'ni bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi.